Ya'ni bo'sh paytingizni band bo'lib qolishdan oldin g'animat biling. Inson vaqti juda qimmat narsa. Vaqt ham pul turmaydi. Puldan qimmat turadi. Pul nimadir sotib olishga yetadi-yu, vaqtni sotib olishga yetmaydi. Vaqt bu eng qimmat narsalardan. Dunyoda zafarga erishgan, juda katta muvaffaqiyatlarga erishgan odamlarni ko'p imtiyozlari bo'ladi. Hali hech kim qilmagan ishlarni qilgan odamlar. Shularni hammasini o'rganing, shularda asosiy bir-biriga bog'lab turgan chiziq bor. O'sha chiziq vaqtni qadriga yetish. Vaqtini qadriga yetish. Bo'sh vaqtini unumli foydalanish. Bizga hammamizga tanish bo'lgan qadrdonlar hammalaringlar bilasizlar. Ko'pchilik ulpatam bo'lgan Hazrat Rahimahullohni dunyodan o'tganlaridan keyin hozirgacha kitoblari chiqyapti. Hozirgacha. U kishi vaqtga shunaqa e'tibor qilardilarki, bir o'rtog'im aytadi. Samolyotni birga uchdim deydi. O'zbekistondan Dubayga uchdik deydi. O'sha biznes klass joydan ikkita joyi olganlar, yo'llariga kompyuter kitoblarini qo'yib olganlar, oldilariga ochib olganlar, o'tirdilar. Shu bilan boshladilar. Dubaygacha 3 soat, 4 soat uchadi taxminan. Shu muddat ichida tinganlari yo'q deydi. U Dubaydan keyin Hindistonga uchdilar. O'sha o'rtog'im bilan birga uchganlarida biz xabardor bo'lib turibmiz. Bilaman qachon uchganlari, umrlarining oxirlari payti edi. O'sha samolyotda yozgan kitoblarining nomi Ochiq xat. Ochiq xat degan kitob samolyotda yozilgan. Vaqtni qadrini qarang. Bizda samolyotda o'tirgan zahoti hali ekranni olib kinolarni qidirishadi. Qaysi kinoni ko'raylikin deydi. Isrof qilamiz vaqtni. Hozir vaqtni isrof qiladigan omillar sonsiz sanoqsiz bo'lib ketdi. Yani TikTok degani chiqqan. 1 minut 1 minut video qo'yadi. Mutlaqo foydasiz narsalarni o'tkazib shuni hering-hering qilib o'tirishadi. Unda TikTokerlik qilayotganlarga hozir mukofot ham berilyapti. Vaqtni isrof qilayotganiga taqdirlanyapti odamlar. Bunda qanaqadir maqsad bor, men bilmayman qanaqa maqsad borligini, xato maqsad u. Lekin aynan shu masalalarda boshqa iqtidorli odamlarni qo'llab-quvvatlanmayapti. U odam Amerikaga borib, Amerikaning nomini, Amerikaning bayrog'i bilan musobaqalarda qatnashyapti. TikTokerga biz 2000-3000 dollarlik kompyuter beryapmiz. Vaqtni o'ldirish, vaqtni behudaga sarflash. Payg'ambar alayhissalom nima dedilar? Firog'aka qobila shug'lik. Mashg'ul bo'lib qolib, band bo'lib qolishdan oldin bo'sh vaqtingni g'animat bil. Hasan Basri aytadilar. Agar sen o'zingni foydali ishlarga mashg'ul qilmasang, o'zing seni befoyda ishlarga tortadi. Biz o'zimizni to'g'ri ishlarga mashg'ul qilmasak, yaxshi ishlarga, xayriya ishlarga o'zimizni rejalashtirmasak, shayton rejalashtiradi. Buni qilaylik, uni o'ynaylik, ketib qoladi odam. Shuning uchun payg'ambar alayhissalotu vasallam buni ta'kidlayaptilar.